Assalomu alaykum, hurmatli Chorva House obunachilari. Do'stlar, bugungi sana 15-mart, haftani yakshanba kuni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Odil aka, tinchmisiz, charchamayapsiz? Zotga so'ragan akalarga, aka, Aka, sementalga gibrid. Ha? Mol asalligini qarang, mana. Orqalarini qarang molni. Zotga qo'yaman deganga. Bu menga qoldi deganga nima deymiz? Siz menga qoldi degan odamga Insof sari baraka. Bu o'zligingizdan ketib qolmang. 30 million emas. 30 million emas. 28 million emas. 26 million ketadi. 26. Faqat menga demang. Xalq olsin. Molni bo'ylari 125 chiqadi. Mana Aka, menga orqalarini qarang. Orqalarini Qarang, qarang. Salom alaykum, mayli qilamiz. Manzilimiz Toshkent viloyati. Va jiyan. Qibray tumani, Burotadamiz biza. Ha, mol uzunligini qarang, Odil aka, gazni Mol uzunligini gazi qarang. zo'r ekan. Ha, olib borib qo'y. Odil aka, mana qarang, 30 ta mayda keldi. Sherzod aka, oldin siz ekranga qarang. Ha. Ekranga qarang, aka siz. Assalomu alaykum. Qo'y qo'zilar nima bo'ldi? Qo'y qo'zilar ketdi, nima bo'ladi? Sotdingizmi? Sotdi, hammasi sotdi. Ketdi. Kecha 50 ta Greenford, 50 ta narigindan 100 ta mol и 42 ta qo'y ketgan kecha. Kechani o'zida. Kechani o'zida ketdi. Ani bitta beva sigirimiz bor edi, u nima bo'ldi? Bevasiga shu yerda mana. Hozir ko'ramiz uni ham. Furqat aka baraka qilganlari nima bo'ldi? Yo, u Unisi? narigi odam puli yo'q ekan. Yo'q e? Ha. Ha. Alloh rozi bo'lsin. Qarang endi, yana yangi partiya kelibdi. Maydalaridan ham. Angus, Bularni nechi puldan qo'yib Semental, beramiz? Greenford, 3 ta цвет i bor. Odil aka, qarang. Bularni bor-u, Ha. 15 milliondan 4 ta mol olib beraman shuning ichidan. Hop. 15 milliondan. 15 milliondan eng потолок ini 22 million qo'yadi, kattalarini. Agar mana shu 30 ta mol menga qol degan odamga 18 million 500 dan ketdi O'zbekiston bo'ylab. 18 million 500 mingdan 30 ta mol O'zbekiston bo'ylab ketdi. Ichida Qayerdan bo'lsa bir qayergacha qilib berasiz? Yuring, vaqtga oling, andan Odil aka. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab Доставка si bo'lsa. O'zbekiston bo'ylab aka. Bitta olsa ham qo'shnisi bilan. O'zbekiston bo'ylab ketadi. Mana yuring, mana oling mana bilan. Mana Greenforddan qarang, asalli. Yuring. Mana. O'rtoqlar, Mana Mana Mickey Mouse. Yuring, mana shu швед qarang zo'rligini, Odil aka. Тонкий ekan. Ha. Mana Angus aka, haqiqiy tozasi, mana Mickey Mouse. Hammasidan bor mana. Mana Angus originali. Odil aka, mana. Original Angus. Qarang, xullas 15, 16, 17, 18 22 milliongacha mol bor. Shu partiyada. Shu partiyada. Bitta joyda to'xtat degan odamga 18 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab ketadi. Assortimentga nima nimalarimiz bor? Asal yuring, katta полторашка larim bor, yuring. Bu ham yangi keldi. Вообще yangi keldi, yuring. Yurlaring, Sharof. Odil aka, mana bu hammasi yangi partiya bular. Bu yerda 40 ta ровно. Bu yerda 40 ta Angus, Limuzin и Kalmuk bor 4 ta 5 ta. Mana. Bu полторашка, Odil aka, 435 kiloga aylangan bular. Bular bugun keldi hammasi. Mana hammasi toza Rossiya. Chu. Chu, chu. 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 Mana, chu. Hayda, hayda, hayda. Hayda, hayda. Mana haqiqiy limuzin 100 ga 100, Odil aka. Hayda. Buni soni 40 40 nechta, Sharof? 43 ta ekan. Odil aka. Hayda, hayda. Jiyan, bu tomonga hayda. Angus shoxlisi, Odil aka. Hayda. Bularimiz 43 tasi tanlab olishga 24 milliondan shu molchidan ikkita mol chiqarib beraman. Eng kattalari 30 million. Odil aka, tanlab olish 30 million. Agar shu mol 43 ta mol menga qoldi degan odamga bitta joyda olsa 25 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab ketadi. Hayda, bu tomonga o'tqiz. O'tqiz hammasini. 25 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab ketadi. Mollarning bo'yi 1.15 dan 1.25 gacha. Mollarning bo'yi. Hayda, hayda, hayda. Hayda. Xohlasin barter, xohlasin perchlarni, xohlasin barter, xohlasin naqd. Bir xil ketaveradi. Shu, hayda, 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 o'tqiz. Bular paltarashki bilan ko'chaga chiqarmadik. Sababi Odil aka o'zi kech keldi, oyoqlari og'riyapti. O'shaning uchun ko'chaga chiqarmadik bularni. Hayda, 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 hayda. Mashalloh, mana bo'ynini qarang. Angusi shox o'smaydi, shu bo'yicha qoladi shoxi. Bu tomonga o'tsin yana, bu tomonga o'tsin. O'tsin bu tomonga. O'tsin, давай. Oyam asal narsa ekan. Mana. Hammasi sog'lom, birontasini oyog'i og'riyapti, oyog'i og'riyapti yo'q. Hammasi sog'lom. Mollar. Mana. Mana. Hayda. Hayda, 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 hayda. Qaysini? Bularni yeyishini qarang. Hammasi yoraman deydi xudo xohlasa. Man Greenforddan olaman. Odil aka, Greenfordlarning ham soni 42 bosh. 42 bosh Greenfordda. Hammasi sog'lom. 42 bosh mana. 95% to'qol, 3%, 5% shoxlisi bor. 95% to'qol mollarni. Mana bu ham 42 bosh Odil aka, sementallar, Greenfordlarim. Chu, hayda. Hayda. Qaltirishga hammasi 1.10 dan 1.25 gacha bo'ylari Odil aka. 1.10 dan 1.25 gacha bo'ylari. Mana orqalarini qarang mollar. Orqalarini qarang. Oyoqlariga ahamiyat bering mol. Oyoqlar go'sht qalin, to'sin oyoq. Hayda mol, bu tomonda buraydi, sana bu tomonda. Hayda. Soni 42 bosh Odil aka, bu ham Anguslar ham 42 bosh. Hayda. Hayda, hayda. Hayda. Mashalloh. Odil aka, buni ham ichidan 23 milliondan 4 ta mol chiqarib beraman. Qolganini 25, 26, 27, eng kattasini o'rni, kattalarini 28 million qo'yamiz. Agar bu molni ham to'xta degan odamga shu 20 42 tasini to'xta degan odamga bu ham 25 milliondan ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Xolasi naqd bersin, xolasi peslar tushib bersin. Mana har bitta joyga zagonga ko'cha tomonda mana bu yerda ochdik. Bu tomonga haydaylik mollar. Mana bu yerda ham zagon bo'ladi. Mana ishlayapti. Mana bu yerda ochildi, mana bu yerdan. Mana bu yerdan chiqib, kirib yurib, mana bu yerda yuradigan zagon qo'yamiz buni ham. Har bittasiga zagon qo'yamiz. Mollarni hayda. Narigi zagonimiz bitta, mayda buzoqlarniki. Ertaga xudo xohlasa bu yoqqa bitiramiz inshaalloh. Mana mollar aka. Hayda, hayda. 42 bosh Odil aka. Bitta joyda olgan odamga 25 million 500 mingdan bu ham ketaveradi. Bitta joyda olgan odamga 42 boshini xohlasin naqd bersin, xohlasin 25 million 500 peresini tushirib bersin. Bir xil bizda hammasi. Qaltarashga bo'ladi. Bo'ylari 1.10 dan 1.25 gacha bo'ladi. Mana mashinaning bo'yi 1.25 chiqadi. Hayda, hayda, hayda. Mana shoxlisi bo'lsa bir yo 3 ta yo 4 ta shoxlisi bor. Qolgan hammasi to'qil. Orqalarini qarang. Bular hali yuvilmadi ham, taralmadi ham Odil aka. Chunki joyi anaqa, mana joyi tagini oldirdik mana. Polniy tagini surdirib oldirdim. Yarim metr edi-ku. Surdirib oldirdik. Kechagi mollar hammasi ketdi. 100 tasini bitta odam oldi, 50 tasini bitta odam oldi. 40 ta qo'yni bitta odam oldi. Kechagida ketdi. Hayda, hayda bu tomonga, hayda. 23 milliondan boshlanadi, 28 milliongacha Buxoro. Bular paltarashdi Odil aka hammasi. Xudo xohlasa olgan odam mazza qiladi. Mollarning oyoqlarini baquvvatligini qarang. Mashalloh. Mana qarang, oyoqlarining baquvvatligini Odil aka. Mana, mashalloh. Mana. Mana mollar. Mana. Barterga ketaveradi. 2000 kilogram tepa mashina bo'lsa, narxi bilan bo'lsa olaveramiz. Shu narxni hisoblab beraveramiz. Xohlasa mana shunaqa mashinasi katta mashina jip bo'lsa ham 25,5 milliondan baholab olsin. Hammasi bir joyda faqat. Xudo xohlasa olgan odam maza qiladi inshaalloh. Mollar zo'r mana. Hayda, hayda, sizga qarab. Hayda. Mana, hayda. Mana Odil aka mollar. Hammasi plemenli toza mol aka. Mana hammasi toza mollar. Xudo xohlasa olgan odam maza qiladi Odil aka mana. Mollarning rangini qarang mana. Hayda mana qarab. 100% sifat hammasi. Oyog'ini qarang, baquvvatligini Odil aka mana qarang. Mana oyog'ini baq qarang, istagan tuyoq. Oyoqlari baquvvat baquvvat. Mana. 25 million 500 dan bu ham ketadi, bu ham ketadi. Bitta joyda olsa. Endi buni kilosi kattaroq. Bunga qaraganda buni kilosi kattaroq. Buni kilosi. Anguslarni bularga qaraganda Greenfordda endi bir xil hammasi standart mana oldin qarang. Agar ikkala qo'rani ham bitta joyda olaman degan odam bo'lsa, Odil aka ikkala qo'rani 25 million 500 mingdan beraman. Qarang, bonusiga. Mana shu buqa. Buqani o'zi 28 million bu Avlikol. Mana bo'ylarini qarang. Mana. Bu yoqqa qarab haydar kallasini. Mana, Odil aka. Mana shu buqa bonusga ketadi. Bo'l, o'taman bu tomoniga. Odil aka, buni o'zi 28 million bonusga ketadi. Bir buqani qo'shib beraman. Mana sigir 20 million bo'lsa ketadi. 5 litr suti bor. Bir 3 oylik qochgan bo'g'oz. Yeyishlarini qarang, ana mushqurtlarni yeyapti. Odil aka, mollardan qolganini yeyapti. Hozir 5 litr sog'ib turibdi uni. Bitta tuqqan ikkinchi qoringa tug'adi. 20 million bo'lsa ketadi. Bonusiga bu ham ketadi. 25 million 500 mingdan bu ikkita qo'rani olsa, 114 ta mollar. Bu ham ketadi, bu ham ketadi. Mana bu ham ketadi bonusga. 3 ta molni bonusga beraman. 3 ta molni bonusiga ketadi. Mana mardga mard 3 ta mol ketdi bonusiga. Agar 114 ta bilan qo'shib, mana bu mayda mollarimni ham qo'shib olsa 30 tani. Bitta joyda olsa 142 ta 42 ta 30 ta 114 ta molni bitta joyda olsa hammasini 23 million so'mdan o'sha uchtasi bonus mana 23 milliondan ketadi. Mana qarang Angus mana. Original mana Angus 100 ga 100 tozasi. Mana shular hammasi ketadi. Mana shular Anguslarim o'zi 20 million ketaveradi. Mana shu mollarni qarang, yeyishlari zo'r. Bitta joyda olsa mana shularni o'zini olsa 19 milliondan ketadi. 30 tasi, 18,5 milliondan ketadi 30 tasi. Kattalar bilan qo'shib olaman desa 23 milliondan hammasini bir joyda beraman. Mana mollar aka. Mana Greenfordlarni qarang. Mashalloh. Mana Anguslarni qarang. Mashalloh. Bor yuqori. Odil akani oyog'i og'riyotgan ekan. Odil akani haqqiga bir duo qilib qo'yinglar. Ilohim sog'ayib ketsin. Oyog'iga mol qattiq tepdi bugun bozorda. O'shanga oyoqlari oqsalyapti. O'shaning uchun o'zingiz oboring deb iltimos qildi. O'shaning uchun o'zim oldim. Odil akani haqqiga bir duo qilib qo'yinglar. Mana mashinada o'tiribdi, oyoqlarini og'ritib. Duo qilinglar, sog'ayib ketsin eson omon. Chunki xalqimizga shu odamni hissasi katta tegyapti. Misol uchun manga, hamma kasbkorlarga foydasi yaxshi tegyapti. O'shaning uchun duo qilinglar, xalqim. Odil aka sog'ayib ketsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu bilan bugungi videoni yakunlaymiz.